Hammaga salom. Siz ma'lumotlar bazasi kanalini tomosha qilmoqdasiz. Yovvoyi hayvonlarga yaqin kelmaslikni hamma yaxshi biladi. Lekin eng xavfli jonivorlarni ham qo'lga o'rgatish mumkin. Ayrim hollarda yovvoyi hayvon yovvoyiligicha qolishini hamma ham bilavermaydi. Uni yirtqichlik hissiyotlari istalgan vaziyatda uyg'onishi mumkin. Bugun sizlarning e'tiboringizga hayvon o'rgatuvchilar bilan sodir bo'lgan fojiali voqealarni havola qilamiz. Assalomu alaykum. Aziz do'stlar, bu savdo nuqtasidan ikki oldin minaksiga olgandi. Natijasi zo'r. Ikki oldin. Mana. Mana ikki oy oldingi holat mana shu edi. Tepadan olingan rasmi yo'mi? Hozir mana hozir men sizga hozir yana tijodan ko'rsataman. Mana 17 dekabr mana sanalari bilan turibdi hozir. Mana 17 dekabrdagi holat sutishni boshlaganman. Omoshuvlarga hech ikkilanmasa olaveringlar, foydasi bor. Achimaysiz. Rocky ismli ayiqdan boshlaymiz. Bu voqea 2008-yilning aprel oyida sodir bo'lganda. U o'sha paytlari bor yo'g'i 5 yoshda edi. Ilgari hech qachon o'zini jahldor yirtqichga o'xshab tutmagandi. Lekin kino suratga olish jarayonida ayiq aqldan ozgandek o'zini tuta boshlaydi. U tajribali hayvon o'rgatuvchisi bo'lgan Stefan Millerga tashlanadi. Ayiq uni bo'ynini tishlab olganda, sheriklar ayiqni haydab Stefanni ozod qilishadi. Stefan esa bir necha qadam tashlab yerga yiqiladi. Ayiq uning qon tomirlarini uzib yuborgani sabab yigit o'sha zahoti olamdan o'tadi. Bu voqea esa Tilliko ismli kasatka bilan bog'liq. U Florida shtatidagi akvanariumda odamlarga tomoshalar ko'rsatardi. Tilli eng mashhur qotil kit nomini olgan. U akvanariumdagi 3 kishi hayotiga nuqta qo'ygandi. Birinchi inson 21 yoshli hayvon o'rgatuvchi Kelti Bjorn bo'lgan. 1991-yili shou paytida Tilli va yana bir kasatka Keltini suv domiga tortib, uni cho'ktirishadi. Keyingi voqea esa oradan 8 yil o'tgach sodir bo'lgan. Daniel Dukes ismli yigit tomoshadan keyin park ichiga berkinib olib tunda suvga tushadi. U bu paytda nima haqida o'ylagani bizga qorong'u. Ekspertlar Danielda chandiqlar va kasatka tishlari izi borligini aytishadi. Keyingi voqea esa 2010-yilning 24-fevralda sodir bo'lgan. Navbatdagi kasatka qurboni 40 yoshli tajribali hayvon o'rgatuvchi Don Branshin bo'lgan. Shou vaqtida shundoqqina tomoshabinlar ko'z o'ngida Tilli Donni suv ostiga tortib ketadi va uni uzoq qiynaydi. Donni bel suyagi umurtqasi bo'yni sinib olamdan ko'z yumgandi. Tilli va hayvon o'rgatuvchilari o'rtasida 70ga yaqin noxush voqealar sodir bo'lgan. U odamlarni cho'ktirishga urinardi. 2013-yilda Tilliko haqida hujjatli film olishadi. Bu filmdan keyin odamlar kasatkalar tutqunda vahshiylashib ketadi. Ularni tutqunda saqlashni taqiqlash kerakligini aytib, e'tiroz bildiradilar. Shu yilning mart oyida Tilliko qarilikdan olamdan ko'z yumadi. Timothy Tradval tabiatshunos olim edi. U grizzly ayiqlarni juda yoqtirardi. Ayiqlar haqida ko'plab hujjatli filmlar olgandi ham. Bu insonlarni ayiqlarni himoya qilishga undardi. U ko'p videolarda ayiqlarga juda yaqin kelardi. Ular bolalari bilan o'ynardi ham. Uni o'zini himoya qilmasligini hamma tanqid qilardi. Lekin u ayiqlarni o'z do'stlarim deb atashda davom etaverardi. 2003-yilning oktyabr oyida bu ayiqlar Timothy hamda uning ayolini yeb yuboradi. Ular tanasi qoldiqlari Katmay parkida topilganda oradan ko'p o'tmasdan qotil ayiqni topdilar va otib o'ldirdilar. Ular oshqozondan inson tanasi bo'laklari topilgandi. Kelgusi voqea esa hayvonot bog'i ishchisi bilan sodir bo'lgan. Shvetsiyadagi hayvonot bog'ida ishlovchi qizni bo'rilar galasi nimtalab tashlagandi. Bu qiz 8 nafar bo'rilar yashaydigan qafasga kirardi. Ularni ovqatlantirardi. U bu bo'rilarni yoshligidan boqardi. Uning fikricha u bo'rilar bilan do'st edi. Lekin bo'rilar bunday o'ylashmadi.
Bu voqea insonlar yirtqich hayvonlarni qanchalik yoqtirsa ham, ularni o'z do'stim deb bilsa ham, ular baribir yirtqich bo'lib qolishiga yana bir isbot bo'la oldi. Shunga o'xshash yana bir voqea Palm Beach zoo hayvonot bog'ida sodir bo'lgan. 38 yoshli Stessi ismli qizni hamma yo'lbarslar jodu qirolichasi deb atardi. U yo'lbarslar bilan gaplasha olar. Uni o'ldirgan yo'lbarsga nimadir degan shekilli bu so'zlar unga yoqmagan va Stessini o'ldirgan. Sirklarda ham shunga o'xshash voqealar ko'plab uchrab turadi. Tomoshabinlar ko'z o'ngida sherlar o'z o'rgatuvchilarini maydalab tashlaydilar. Malayziyalik Ali Khan Shamsuddinni hamilonlar va chayonlar qiroli deb ataydi. U eng yaxshi zaharli jonivor o'rgatuvchisi edi. U 21 kun oyna quti ichida 6000 ta chayon bilan birga yashab, rekord o'rnatgan. Bu rekord uni olamga mashhur qilgandi. Lekin uni 2006-yili tomoshabinlar ko'z oldida ulkan kobra chaqib oladi. Oradan ko'p o'tmasdan Ali shifoxonada vafot etadi. Kelgusi voqea 2008-yili Hindistonda sodir bo'lgan. Bu paytda Hindistonda 6 fil ishtirokidagi bayram nishonlanmoqda edi. Nimadir bo'lib fillardan biri jazavaga tushib qoladi. U birinchi bo'lib o'z egasini o'ldiradi. U yigitni olib uloqtiradi, tepalaydi va yana uloqtiradi. Bu hol uzoq davom etadi. Yigit halok bo'ladi. Keyin esa u yana bir filga tashlanadi. U fil xayriyatki qochishga ulguradi. Keyin esa yana odamlarga hujum qiladi. Bu hol 3 soat davom etadi. Oqibatda 2 kishi olamdan ko'z yumadi. 20 kishi esa og'ir tan jarohati bilan shifoxonaga yotqiziladi. Kelasi safar biror bir yirtqich jonivorni oldiga yaqinlashishdan oldin bu videoda ko'rgan narsalaringizni bir eslab o'tasiz degan umiddaman. Videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.